Kelishingizda qulupni olib keling. O'zimga emas. Ke bo'ldingiz? Bekor ke bo'psiz-da. Sakramang. Bering. Ha? Yuvaylik buni. Yuvamiz. Rahmat. Bo'ldimi? Bo'ldi. Voy, shunga shunchamidi? Duo qiling bo'lmasa. Duo. Qo'lingizni oching. Ey Robbim, erim menga bir marta baxt ulashgan bo'lsa, sen unga abadiy baxt ulashgin. Ey Robbim, erim menga muhabbat eshiklarini ochdi. Sen unga rahmat eshiklaringni och. Erim menga hech qachon yaxshilik zoyi bo'lmasligini o'rgatdi. Sen unga insonlarga qilgan barcha yaxshiliklari uchun o'z fazling va rahmatingdan go'zal tortiqlar ato et. Sen uni ayblari yu xatolarini dunyoda ham, oxiratda ham yashirgin. Ey Robbim, erim men bilan Qur'on o'qishni yaxshi ko'radi. Uni qiyomat kuni kalomingni o'qish va darajasini yuksaltirish bilan xursand qil. Homilador ayolning duolari mustajob bo'ladi deyshadi. Yo Robbim, duolarimni mustajob qilgin. Amin. O'zingizmi? Yo'q. Menga duo qiziq bo'lyapti. Unda yuvalik, keyin yana duo qilaman. Bo'ladimi?